Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. E'tiboringiz markazida hududimizda yuz bergan voqea va hodisalar tafsilotlari bilan TTV yangiliklari axborot dasturi studiyada Asalatabayeva. Bugun Beruniy tumani hokimi Ikram Xidirov, Sarkob va Navoiy ovul fuqarolar yig'ini hamda Palvosh mahalla fuqarolar yig'ini aholisi bilan uchrashib, ularni qiynab kelayotgan masalalar yuzasidan murojaatlarini tingladi. Xalq murojaatlari bilan ishlash samarasi bugun yaqol o'z natijasini ko'rsatmoqda. Jumladan, prezidentimiz tomonidan aholining hujjatsiz qurilgan uy-joylarga kadastr hujjatlarini rasmiylashtirish bo'yicha, ya'ni Qoraqalpog'iston Respublikasi hududida fuqarolarning huquq belgilovchi hujjatlarsiz qurilgan uy-joylari joylashgan yer uchastkasiga ijara huquqini, unda joylashgan bino va inshootlarga mulk huquqini e'tirof etish to'g'risidagi farmonga asosan Beruniy tumanida ham yuritilayotgan aksiya yuzasidan aholiga keng tushuntirish ishlari olib borildi. Bundan tashqari, oqova suv yetkazib berish hamda uy-joy ta'mir uchun kredit ajratish bo'yicha ham murojaatlari o'rganildi. Tuman hokimi tomonidan mazkur masalalar qisqa muddatda hal qilinishi bo'yicha mas'ullarga topshiriqlar berildi. Yana yo'llar odamlar qumga sarg'angandan keyin erdindan bayag'an boshqa yerga bir yillari 1.5 metr bo'y. Meni 3 metr. Yillari shunday. Buni aholi murojaatlarining joyiga chiqqan holda manzilli o'rganishlari va hal qilinishi fuqarolarning davlat idoralariga bo'lgan ishonchini yanada mustahkamlaydi. Beruniy tumani hokimi tomonidan reja grafik asosida mahallada xalq bilan uchrashuvlar davom etadi. Nukus garnizoni Ma'naviyat va Ma'rifat markazida Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi tashabbusi va ko'magi bilan bugungi kunda virtual olam va real hayotda dolzarb muammolardan biri bo'lib qolgan onlayn qimorbozlik va tavakkalchilikka asoslangan o'yinlarga mukkasidan ketganlarning ayanchli oqibati haqida so'zlovchi Azart oqibati filmi premyerasi bo'lib o'tdi. Premyerada O'zbekiston Respublikasi Prezidentining kadrlar siyosati masalalari bo'yicha maslahatchisi o'rinbosari, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Xalq qabulxonasi rahbari Ulug'bek Muhammadiyev, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Davlat boshqaruv akademiyasi prorektori Alisher Umarov hamda professor Mansur Bekmurodov, Qoraqalpog'iston Respublikasi Jo'qorg'i Kengesi raisining o'rinbosari Rustam Saparbayev, Shimoli G'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondoni general-mayor Farhodjon Shermatov, davlat va jamoat tashkilotlari vakillari hamda harbiy xizmatchilar ishtirok etdi. Uchrashuv davomida harbiy xizmatchilarga Azrat oqibati filmi namoyish etildi. Shundan so'ng mehmonlar 2021 yilda kapital ta'mirdan chiqib, muhtasham qiyofa kasb etgan Nukus garnizoni Ma'naviyat va Ma'rifat markazida amalga oshirilgan bunyodkorlik ishlari, harbiy xizmatchilar va mahalliy aholi farzandlari uchun ochilgan fan va sport to'garaklari bilan yaqindan tanishib, Shimoli G'arbiy harbiy okrug tarixiy muzeyiga sayohat qilishdi. 30-iyun yoshlar kuni bayrami munosabati bilan Shimoli G'arbiy harbiy okrug qo'shinlari qo'mondonligi tomonidan bayram konserti tashkil etildi. Ta'kidlash joiz, mamlakatimizda iqtidorli yoshlarni qo'llab-quvvatlash, ularning iste'dodini yuzaga chiqarish uchun har bir hududda zarur shart-sharoitlar muhayyo qilinmoqda. Bunga javoban yoshlarimiz ham fan va ta'lim, madaniyat va sport, tibbiyot va boshqa sohalarda iqtidorlarini to'liq namoyon etib, yuksak marralar, nufuzli musobaqalarda yutuqlar bilan javob qaytarishmoqda. Konsert dasturi Mudofaa vazirligi tomonidan harbiy okrugga berilgan mobil madaniyat markazi yordamida birinchi marotaba tashkil etildi. Unda garnizon harbiy orkestri hamda Qoraqalpog'iston Respublikasi madaniyat xodimlari tomonidan o'zbek va qoraqalpoq tillarida kuy va navolar yangradi. Vatanni madh etuvchi qo'shiqlar yig'ilganlarning madaniy hordiq olishlarini ta'minlab, ularga olam-olam zavq bag'ishladi. Muddatli harbiy xizmatchilar ijrosida qo'l jangi va saf elementlari bilan ko'rgazmali chiqishlar barchaga xush kayfiyat bag'ishladi. Yoshlar oyligi munosabati bilan Beruniy tumanidagi korxona tashkilotlari hamda mahalla yoshlari o'rtasida Zakovat intellektual o'yinining ma'naviyat kubogi bo'lib o'tdi. Ma'naviyat kubogi turnirini boshlaymiz. Tumanda yoshlar oyligi doirasida Ma'naviyat kubogi uchun Zakovat intellektual o'yinida jami 16 jamoa ishtirok etdi. Beruniy tumani hokimi o'rinbosari nutq so'zlagan o'yinda 13 maktab jamoalari, mahalla yoshlari, tibbiyot bo'limi va ichki ishlar bo'limi xodimlaridan iborat jamoalar kubok uchun bellashdi.
Интеллектуал ойын якуниге көре бірінші орынны Саркоп ауыл фукаралар йығыны худудыдагі 48-ші мәктәпнің аристократлар жамасы, 2-ші орынны ічки ішлер бөлімінің білімдонлар жамасы, 3-ші орынны яшлар етекчілері жамасы егелләді. Махсус тактик оқу машқы 4-та оқу нуқтасылы өткізілді. Яни, объект рахбарияты ва ішчілерінің хамда туман фавқылаты вазиетлеріні олдырын олеш ва бұндай вазиеттерді харакет қалеш давлет күйе тізімі. Хызматлерінің иғын сигналге асосан иғылышы ва саф көрге. Объект худуды да обдаулаштырыш ішлеріні олып борыш вақтыда құрық от чоплеріні йоқыш нәтижесті худудда сақлене өткен йоғоч, Құрылыш материалларыда йонғын келіп чыққан. Ұшбу йонғынны туман факультеті вазиетлер бөлімі тамондан бартараф етіш бойынша харекетлері көріп чықылды. Омборнинг көрік майдончасыда кимиёвий модда төгілішу нәтижесінде майдонча худудда зарарланган ва объект ходимы. Жабрланган ұшбу зарарланган худудда намуна олиш ва жабрланган ишчига тиббий ёрдам көрсатиш бойынша туман санитария эпидемиологик осоиштилик ва жамоат саломатлиги бөлимининг харекетлери көріп чықылды. Зілзіла вақтыда Умборхонадагі вайронелер остыда қолген объект ходымларыны құтқарыш, қафсыз худудларге эвакуация қылыштагі харакетлары ва уларге бірінші тіби йордам көрсатыш ішлеріні құтқару түзілмасы ва тіби йордам көрсатыш хызматы ходымлар білен хамкөліктегі харакетлары көріп чықылды. Өткізілген мақсус тактик оқу машқыге джамы 30 нафар ходым, хамда 2-ті асоси йонғын өчіріш автомобилі ва 8-ті мақсус техникалар жәліп қылынды. Санитария эпидемиологик осоиштелик ва жамоат саломатлиги қомитасы Хорезм вилояти бошқармаси томонидан вилоятдаги мактабгача таълим ташкилотларида рейд тадбирлари ўтказилмоқда. Boshqarma xodimlari va mutaxassislari Yangiariq tumanidagi maktabgacha ta'lim tashkilotlarida o'rganishlar olib borishdi. Unga ko'ra tumandagi 8-sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida qator kamchiliklar aniqlandi. Jumladan, omborxonada kartoshka, piyoz, olma mahsulotlari iste'molga yaroqsiz holda, shakar mahsuloti hasharotlar bilan zararlangan, pishloq mahsulotini ishlab chiqarilgan sanasi ko'rsatilmagan, sariyog' mahsulotini yaroqlilik muddatlari o'tgan. Yangiariq tuman chiqirchi qishlog'ida joylashgan 8-sonli Davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida reja grafik asosida sanitariya nazorati o'tkazildi. O'tkazilgan sanitariya nazorati davomida aniqlangan kamchiliklar yuzasidan tegishli tartibda sanitariya gigiyena va epidemiyaga qarshi kurash tartiblarini buzganligi to'g'risida bayonnomalar rasmiylashtirildi hamda tashkilotning bo'lim mudiridan tushunchalar olindi. Omborxonada mahsulotlarni sifatli saqlash uchun sharoit yaratilmagan, katta va o'rta guruhlarda paddon dushlari ishchi holatida emas. 7-sonli davlat maktabgacha ta'lim tashkilotida aniqlangan kamchiliklar ham talaygina. Ertamiz egalari tarbiyalanayotgan tashkilotda sovutgichda oziq-ovqat mahsulotlari aralash holda saqlanmoqda. Qatiq mahsulotini ishlab chiqarish sanasi ko'rsatilmagan. Sariyog' mahsulotini ishlatish muddati o'tgan. Oshpazlar bosh kiyimsiz, qo'lqoplarsiz va xalatsiz ishlayotganini ko'rish mumkin. Kamchiliklar shugina emas, oshxonadagi idish yuvish vannasi hamda kir yuvish mashinasi kanalizatsiya tizimiga ulanmagan. Birinchi tibbiy yordam dorilari to'liq emas. 3 nafar xodim tibbiy ko'rikdan o'tmagan, chiqindi tashlash uchun maxsus joy tashkil qilinmagan. Aniqlangan holatlar yuzasidan mas'ullar ogohlantirilib, kamchiliklarni bartaraf etish bo'yicha zarur ko'rsatmalar berildi. To'rtko'l tumani ichki ishlar bo'limida qoradori 2024 keng ko'lamli tezkor profilaktik tadbir olib borilishiga boshlanib majlis o'tkazildi. Majlisga Qoraqalpog'iston Respublikasi ichki ishlar vazirligi, tezkor qidiruv xizmati, jinoyat qidiruv xizmati boshlig'i o'rinbosari podpolkovnik Ne'mat Abdullayev, Qoraqalpog'iston Respublikasi prokuraturasi bo'limi prokurori Feruz Ashurov, To'rtko'l tumani ichki ishlar bo'limi boshlig'i podpolkovnik Maqsud Sherimbetov hamda boshqa mas'ul xodimlar qatnashdi. Yig'ilish davomida yoshlar orasida olib boriladigan profilaktik ishlar rejalari belgilab olindi. Shundan so'ng To'rtko'l tumani Abu Ali ibn Sino nomidagi tibbiyot texnikumida uchrashuv o'tkazilib, unda tinglovchilarga giyohvandlik vositalarining noqonuniy aylanishi aholining hayoti va sog'lig'iga jiddiy xavf tug'dirishi, boshqa jinoyatlarning o'sishi, korrupsiya va uyushgan jinoyatchilikni tarqalishiga imkon tug'dirishi, jamoat tartibini va xavfsizligiga tahdid solishi, jamiyatning iqtisodiy, ijtimoiy va madaniy asoslarini yemirishi haqida gapirishdi. Paxtachi ovul fuqarolar yig'inda o'tkazilgan uchrashuv davomida ham giyohvandlik vositalarini ishlab chiqarish va ular bilan savdo qilish bugungi kunda yangicha biznes ekanligi shu sabab tizimli chora-tadbirlarni amalga oshirish zarurligi borasida gapirildi.
Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarimizda yana sog' omonlikda ko'rishguncha salomat bo'ling.